Birodarimiz, ustoz har bir zikrning adadi bor, 40 mingdan 70 ming degandingiz, shu adadni 40 kunda yetkazish kerakmi yoki farqi yo'qmi debdilar. Buni o'sha Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikran katira oyatini tajribasi o'laroq ulamolarimiz tajribaga o'laroq o'sha katira, ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilinglar degandagi ko'p qancha, hadisda yo'q, oyatda buni sharhi yo'q deganda tasavvuf ulamolarimiz 70 mingni ko'p deyishgan. Ya'ni 70 mingga bir zikrni yetkazilsa, o'sha zikrni ko'p zikr qilganlar safiga kiradi deyishgan. Va ulamolar buni tajriba o'laroq hayotda bir inson mushkulga kirib qolsa, masalan istig'forni 70 ming marta takrorlasa, o'sha mushkulotdan chiqadi degan ma'noda tavsiyalarni qilishgan. Buni farqi yo'q, 40 kundami, 50 kundami, holatiga qarab zikrni qilaveradi. وانتشت روحي